Ya, maşinam tutuvatdı mı? Haz yanıp yetedi. Hujjatlarım qatta. Qochish kerak. Bunday holatga tushishni hech bir haydovchi xohlamaydi. Lekin negadir so'nggi paytlar ko'chada turgan mashina o'z-o'zidan yonib ketyapti degan xabarlar tez-tez quloqimizga chalinmoqda. Buning sababi nima? Siz ko'rib turgan ushbu holat 2 kun avval poytaxtimizning Chilonzor tumanida ro'y bergan. Mazkur yong'in avtomobilning elektr simlarida yuzaga kelgan qisqa tutashuv natijasida sodir bo'lganligi taxmin qilinmoqda. Ushbu hodisa oqibatida hech kim jarohatlanmagan. Joriy yilning 14-dekabr kuni esa poytaxtimizning Olmazor tumanida Matiz avtomobili yonib ketdi. Sizlarga sana beradigan sababi birinchisi bo'lib mana LED qo'yilyapti faraligi. Undan juda ham nozik simlardan foydalanishyapti. Asosiy tavsiyamizni qalin simlardan foydalanishni tavsiya qilamiz. Motor ustidan o'tgan simlari gofra ko'ryapsizlar. Issuvda quriydi. Qurganining hisobiga kuzovga ishqalanish bo'ladi, zamikana beradi. Asosan shundan ham mashinalar yonishyapti. Iloji boricha tez-tez ko'rsatib turish kerak mashinani. Avtomobilning to'satdan yonib ketishi har bir haydovchini dahshatga va xavotirga soladi. Mejigar ulashadi, plus simini notor joydan tortishadi. Ko'pchilik hozir sovuq bo'lgandan keyin mashina chiqib zavod qilishmaydi mashinani. U uyda o'tirgan joyda pultda zavod qilishadi. O'sha pultda zavod qilgandan keyin skorsi yaxshi yurmay qoladi. Professional ustalar bilan ishlatsa yaxshi bo'ladi. Keyin hozir ko'p haydovchilarda ko'ramiz, mashinaning salon qismiga rang-barang chiroqlar o'rnatishadi. Bu ham sabab bo'lishi mumkinmi? Bo'lishi mumkin agar noto'g'ri ulangan bo'lsa. Demak, hurmatli haydovchilar, avtomobilingizni o'z vaqtida texnik ko'rikdan o'tkazing. Yuqorida mutaxassis sanab o'tgan bir qancha tavsiyalarga albatta rioya qiling. Bu sizga yo'llarda xavfsiz harakatlanish imkonini beradi.